Axborot texnologiyalari, moliya texnologiyalari, logistika, elektron tijorat, elektron ta'lim, biotexnologiya. Bu kabi atamalarni yana ko'plab keltirish mumkin. Bilamiz, inson intellekti xatsiz, chegarasiz. Axborot texnologiyalari davri ham shunga monand. Aniqroq aytadigan bo'lsak, bugun talablarimiz ortyapti, ehtiyojlarimizning salmog'i ham keng. Albatta, bunday sharoitda axborot kommunikatsiya texnologiyalari hayotimizning har bir jabhasiga kirib borayotgani ham ayni haqiqat. Shu ma'noda O'zbekistonda ushbu soha rivoji yangi mazmun mohiyat bilan boy bormoqda. Xususan davlatimiz rahbarining Toshkent shahrida yirik IT park qurilishini tashkil etish bilan bog'liq tashabbusi zamonaviy IT hubni barpo etilishiga asos bo'ldi. Bugun poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanidagi 6,5 gektarlik maydonda qurilish ishlari shiddat bilan davom etmoqda. Maqsad obyektni o'z muddatida sifatli qilib bajarish. Bu yerni nafaqat IT park balki o'ziga xos bir klaster desek ham to'g'ri bo'ladi. Bu hozir O'zbekistonda majmualar qurilyapti, biznes majmualar. Shularning ichida eng kattasi siz ham bo'ladi. Endi balandligida bu eng balon emas. 25-27 etajli zinalar hammasi qurilish binolari. Lekin buni hammasi bitta joyga yig'ilgan majmua bo'lgani uchun eng katta proyektlardan bittasi desa ham bo'ladi. Masalan, buni har bitta binolarimizni, har bitta 3 etaj parkovka minusi bor. Har bittasi bir-biri bilan bog'langan. Demak, avtoturargoh pastda. Avtoturargoh pastda, 3 etaj pastda, 1-chi minus 1, minus 2, minus 3. Bular hammasi 12-75 gacha tushgan. Bularni hammasini yana bitta sharoit bitta qurilyapti, yangi texnologiyalar shug'ullanyapti. Bizda yomg'ir yog'otgan suvlarni ko'chaga chiqarish yo'q. Bu suvlarni yig'ib qayta hojatxonaga yoki qo'l yuvishga hammasini filtrlab o'zini o'ziga ishlatamiz. Bizda elektr panellarini o'rnatish, tomda quyosh batareyalarini o'rnatish, bular ham hammasi hisobga olinyapti. Xonalarimiz ham juda baland, hammasi 367, har bitta etajni oralari 1-chi, 2-chi etaj 510, 540 bo'lsa, qolganlari 360 dan. Xonalarimiz ham hammasi yorug'. Texnologiyalarimiz hozir bu armo karkas, beton, monolit hammasi qilinyapti. Bular juda mustahkam mahalliy korxonalar tomonidan ishlatilgan materiallardan ko'prog'ini ishlatyapmiz. Bu yerda shunaqa qilinganki, yuk ko'tarish qobiliyati ham mustahkam qilingan. Bitta etajimiz 20 ming kvadratdan oshiq. Bu yog'imizdagi 27 etaj, tex etaji bilan podvolni qo'shsa 28-30 etaj hisoblanadi. Mashina turargohlarimiz hammasi bir-biri bilan bog'langan. Bu yerda asosan 20-25 qavatli 6 ofis binosi qad ko'targan. Konferensiya zalini qurish ishlari yakuniy bosqichga kirgan. Bu yerda jami 17 imorat xalqaro BREEAM standarti asosida barpo etiladi. Texnologik parkda IT tashkilotlar, universitet, konferensiya zali, coworking markazi o'zaro uzviy faoliyat olib boradi. Majmua hududida xizmat uylari, mehmonxona, kafe va restoranlar, do'konlar, sport maydoni, dam olish joylari ham bo'ladi. Yer ostida 3 qavatli avtoturargoh quriladi. Hozir biz 25 etajli zinani 20-chi etajda turibmiz. Mana tashqaridan ko'rinib turibdi qilinayotgan ishlarning hammasi. Stiklo paketli bu 2 qavatli zixlangan oynadan qilinayotdi. Bularning hammasi mana profillarimiz o'zimizdan. O'zimizda ham kuchli arxitekturlar, o'zimizda ham kuchli proyektorchilar bor. Shularning xulosasi bilan kelishilgan holda ishlayapti, birgalashgan holda. Ishlatilgan betonning sifati, armaturaning sifati, uni ishlatib olgan ishchilarning hammasi kuchli, o'zini sohasi ustida bo'lmasa bunaqa baland imoratlar qurilmaydi. Mana ko'rayotganingizdek pilon deymiz-a, bularni kolonnamiz razmeri 240x60 sm. Bu har bitta imoratda bunaqa narsalar yo'q. Bizda yadro jo'stki deydi, o'rta o's. Bular ham hammasi imorat ushlab turadigan kuch karkas. Yana nimalar ko'zda turgan bu hududda? Bizda qo'shimcha konferensiya zalimiz bor, o'rtada parkimiz bo'ladi. Kelgan odamni dam olish uchun yashil hududlar qilinadi. Obyekt tuzilishga 6 avtokranimiz bor, 5-chi krandan tashqari. Manipulyator bor, undan tashqari endi har bitta narsa masalan katlagan paytda samosval ishlaydi, unda tashqari gidrokatok, buldozer, 10 ta ekskavator ishlagan bir kunida. Zamonaviy sharoitlar yaratilib, yetuk mutaxassislar tayyorlanayotgani natijasida so'nggi 5 yilda axborot texnologiyalar sohasida eksport hajmi 50 barobardan ortdi. Albatta, bu raqam salmoqli, ammo natijani yanada oshirish uchun imkoniyatlar bor. Boisi, hozirgi davrda xizmatlarning katta qismi axborot texnologiyalar orqali ko'rsatilyapti. Boshqa sohalarning ham samaradorligi shunga bog'liq. Shu sabab bu yerdagi sharoitlarni kengaytirib, zamonaviy IT hubga aylantirish borasida bugun ilmiy yechimlar amaliyotga tatbiq etilmoqda. Men Toshkent davlat texnika universitetini mexanika yo'nalishini bitirganman. Bu yerda ishlayotganimda 2 yil bo'ldi. Qurilish sohasida jadvallar bilan shug'ullanish juda muhim ahamiyatga ega. Negaki, har bir binoyimizni o'zini isitish, sovutish tizimlari mavjud. Ushbu tizimlarning hammasi hisob-kitoblar va jadvallarga asoslangan holatda ishlaydi.
qancha havo sarfi, hajm, shu kabi narsalarni jadvallar asosida hisoblab, barcha kerakli bo'ladigan mahsulotlarni, ya'ni ventilyatsiya uchun qanaqa narsadan foydalaniladi, yana isitish uchun qancha sig'im kerak bo'ladi, qancha miqdorda, shu narsalar hujjat asosiy ishim men. Yosh jamoa bilan yana bu yerda o'sish hamda rivojlanish juda ham yaxshi. Negaki bu yerda juda ko'p bilimlarni almashib, bulardan yangi-yangi narsalarni o'rganish imkoniyati ham bu yerda juda ham yaxshi. Ayni paytda qanday yumush bilan bandsiz? Hozir ko'rib turibman, qandaydir bir chizmalar bu yerda. Hozirda biz Toshkent tibbiyot akademiyasini issiqlik tizimini takomillashtirish va energiya tejamkorlik tizimiga o'tkazish bilan shug'ullanyapmiz. Demak, bugungi qurilishlarda eng zarur bo'lgan, mohiyatan keng ahamiyatga ega bo'lgan bu qurilish loyihasi hisoblanadi, chunki isitish tizimi mukammal bo'lmasa, to'g'rimi? Qurilishda keyinchalik uni eksploatatsiyasida ham muammolar kelib chiqishi mumkin. Agar shu ma'noda qaraydigan bo'lsak, qanday bir zamonaviy bir yechimlar bor bu tizimda? Bu tizimda eng zamonaviy yechim hozir bizda isitish qozonlarini o'zida kelayotgan texnologiyasida qo'shimcha mukammallashtirilgan tizimlar bor. Samarasi qanaqa bo'ldi? Samarasi bunda energiya tejamkor, ya'ni gazni tejaymiz. Qanaqa yo'l bilan? Ya'ni har bir binoning har bir qavatida bo'ladigan odamlarni odamlar soniga qarab turib, qozonimiz o'shanga qarab turib issiqlik beradi. Ya'ni agar 50 kishi bo'lsa, 50 kishiga moslab, ya'ni agar binoda 10 kishi bo'ladigan bo'lsa, 10 kishiga moslab energiya yetkazib beradi. Ma'lum qilingandek, kelgusida axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi hamda uning tizimidagi quyi tashkilotlarini shu yerga ko'chirish, bank va IT kompaniyalarini jalb etish ko'zda tutilgan. Shu orqali Texnopark yaxlit kompleks tarzida rivojlantiriladi. Soha vakillari uchun qulay muhit yaratiladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashabbusi bilan 2019-yili Mirzo Ulug'bek tumanida axborot texnologiyalari va dasturiy mahsulotlar texnologik parkini qurilish topshirig'i berilgan. 6,5 ming kvadrat metr maydonda qurilish ishlari boshlangan. 16 mingga yaqin yangi ish o'rinlari tashkil qilinadi. IT akademiyada tashabbusli yoshlar tahsil olsa bo'ladi. Bu hududda banklar o'z faoliyatini olib boradi. Bugungi kunda qurilish hududida 1,5 mingga yaqin quruvchilar ish olib boryapti. Binoni tashqi fasadlarida ish olib borilyapti. Ichki interyerlari, jihozlari, hamma narsa o'rnatilyapti. Coworking markazi loyihasi hozir ishlab chiqilyapti. Bu coworking markazini hamma joydan unumli foydalanish maqsadida yuqori tom qismida o'yingoh rejalashtirilgan. Texnoparkning yillik ishlab chiqarish quvvati 2025-yilga borib 100 million dollarga yetishi ko'zda tutilgan. Loyihaning umumiy qiymati 150 million dollarni tashkil qiladi. Mazkur texnopark rezidentlari sifatida ro'yxatdan o'tgan korxonalar 2028-yilning 1-yanvariga qadar soliqlar va bojxona to'lovlardan ozod etilgan. Bu soha mutaxassislarga katta madad. O'z navbatida texnoparkka bo'lgan qiziqishlarni oshirmoqda. Mazkur loyiha 16 mingta yangi ish o'rinlarini tashkil qilish imkonini beradi. Bu esa o'z navbatida qobiliyatli yoshlarning munosib va yuqori daromadli ish topishlariga xizmat qiladi. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, IT park bu bino va inshootlar jamlanmasi. Yangi istiqbolli startap loyihalarini boshlab, bozorga chiqaruvchi IT kompaniyalar uchun erkin iqtisodiyot zonasidir.